Mana film. Bir marta holat ikromiy yurdim-da. To'liq. Tugadimi? Tugadimi? Tugatdingizmi Ismigul? Tugatdingizmi? Nimani? Syomkani? Qaysi film? Qaysi Qaysi serial? Qirmizi xonadon. Shunaqa gaplar, katta dahshat proyekt tugadi. Oxirgi final sahnalaridan edi bu. Xudo xohlasa, yana bundan zo'rlarni kutib qolinglar. Tugadimi? Ha? O'zi yana bitta. Tugayapti-ya. Zo'r proyekt tugayapti. Uyga deding-ku, Brat, tugadimi? Hali 3 kunlik syomka bor, 4 kunlik syomka. Hammasi Bir hafta. Jimlik bo'ldi. Ikkiga bo'laman. Jimlik faqat.